5 sotixli yer uchastka sotuvga chiqyapti. Assalomu alaykum. Bugungi manzilimiz Farg'ona shahar, Yormozorda, katta masjidni shundoqqina orqasida, bu mahalla qismi, do'stlar. Bu tomonda ushbu yer uchastkamiz sotuvga chiqyapti. Bu tomondan to'g'ri chiqib turib, shundoqqina chapga buriladigan bo'lsangiz, masjid oldiga chiqib ketsangiz bo'ladi. Xo'p, kirish qismi, darvozasi o'zi kattagina uchastka. Shuni yarmi, 5 sotik joyimiz sotuvga chiqyapti. Sizlarga chiroyli qilib обзор qilib beraman. Xo'p, kirganimizdagi ushbu tomon sotuvga chiqyapti. Bu tomondan devor tortiladi. Hozir buni ham sizlarga qo'limdan kelgancha обзор qilaman. Shu ko'chatni ko'rib turibsiz, do'stlar, shu ko'chatni oldidan devor tortilib boradi. O'sha burchakka boradi, бетонка ni oldiga borib, nariyoqqa, u uyda oxiriga shundoqqina devor tortilsa, bu tomon 5 sotik joyi sotuvda. Коробка holatda uy, gaz, suv, свет, kanalizatsiya bor, hujjatlari bor deb aytishyapti joy egalari. Kelinglar, ko'ringlar, ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga bog'lanib, bitta qo'ldan ushbu joyda xarid qilishlaringiz mumkin. Xo'p, bu tomonda ochiq ayvon, uyimiz bitmagan ekan, tugallanmagan holatda qurilishi. Mana holati shu. Xato va nuqsonlardan ming bor uzr so'raymiz. Agar videomiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, albatta layk bosish, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bizni YouTube, Instagram, Telegram ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishlaringiz mumkin, do'stlar. Uyimiz narxi 45 ming dollar baho so'ralyapti. O'sha uyda qirg'oqdan devor tortiladi. Tortilib turib, burchakka borib turib, ag'i o'sha u ko'chatni oldiga boradi. Shu tomoni sotuvda, do'stlar. Kimgadir ma'qul bo'lsa, bemalol xarid qilaverasizlar. Nomerlarimiz 91 bilan 327 18 00 va 90 535 19 00 va 90 533 92 11. Farg'ona shahridan Sergey Pazbek va uning jamoasi bo'ldi, do'stlar. Keyingi yangi videogacha xayr, o'zlaringni ehtiyot qilinglar.